Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar. Mana hammangizni xabaringiz bor, kecha Amerikaning yirik va juda ham chiroyli shaharlaridan biri bo'lmish Nyu-Yorkda mudhish jinoyat sodir etildi. Fursatdan foydalanib, men yumshoq qalb egalari bo'lmish o'zbek xalqi nomidan jinoyatchi yetkazib chiqargan emas, terrorist tug'ib ulg'aytirgan emas. Aksincha, mehmondo'st, insonsevar, xalqparvar insonlarni yetkazib chiqargan o'zbek xalqi nomidan. Amerikaliklarga, xususan Nyu-York shahri aholisiga, o'sha voqeada qurbon bo'lganlarning yaqinlariga va jarohat olib, shu kunlarda tibbiy muassasalarda qolayotgan insonlarga o'zimni hamdardligimni yetkazmoqchiman. Albatta, bu voqea juda ham xunuk voqea bo'ldi va uni hech qanaqasiga, hech qaysi ko'rinishda oqlab bo'lmaydi. Zero inson hayotiga tahdid qiluvchi har qanday harakat shubhasiz qoralanmog'i lozim. O'zbek xalqi chin ma'noda insonparvar xalq va bu xalq hech qachon bu kabi jinoyatlarni oqlashi mumkin emas. Va bu kabi jinoyatlarga boshqacharoq qarashi ham mumkin emas. Ularning qarashlari ham butun dunyo ahlini qarashlari bilan uyg'un. Va ular ham mana bunday jinoyat sodir etgan insonlarni ular kim bo'lishidan qat'iy nazar qoralaydi va ularga nafrat ko'zi bilan qaraydi. Men yaqin 3 yildan beri Amerikada Uber haydovchisi bo'lib ishlayman. Bu xabaringiz bor alternativ taksi hisoblanadi va mana shu faoliyatim davomida mahalliy amerikaliklar bilan juda ko'p suhbatda bo'laman. Ularga imkon qadar amerikaliklar juda ham qiziquvchan, o'zga madaniyatlarga, o'zga xalqlarga nisbatan juda ham qiziquvchan bo'lganligi uchun ularga O'zbekiston haqida, u yerda yashaydigan insonlar haqida gapirib berishga harakat qilaman. U qadar yaxshi bo'lmagan inglizcham orqali imo ishoralar bilan bir amallab tushuntirishga harakat qilishim orqali ularga yetkiza olganim ma'lumot bo'yicha ular har safar aytadiki, bu qadar juda go'zal bir davlatdan ekansan, juda ham go'zal bir insonlarni, juda ham bir go'zal bir xalqni vakili ekansan. Shuni yetkazib qo'yishingni xohlardikki, deyishadi amerikaliklar. Amerikaliklar aynan sizga o'xshagan, ana shunday go'zal xulqli, go'zal madaniyatli insonlar bilan birga bo'lishni va ularni Amerikada biz bilan birga yashashini xohlaymiz dedi. Agar inglizchasi yaxshiroq inson chiroyliroq qilib tushuntirsa, balkim boshqacharoq tasavvur bo'lar, lekin mana shu meni buzuq, uzuq, yuluq inglizcham orqali yetkazilgan ma'lumotdan kelib chiqqan ularning xulosasi. Amerikaliklar, o'zbekistonliklar haqida juda ham yaxshi tasavvurga ega. Zero bu yerda go'zal go'zal natijalarga sherik bo'layotgan o'zbekistonliklar bor va amerikaliklar uchun ham, O'zbekiston uchun ham katta foyda keltirayotgan o'zbekistonliklar bor. Va amerikaliklar bularni biladi. Amerikaliklar xuddi o'zbeklar singari yaxshilikni unutmaydigan, uni qadriga yetadigan insonlar. Men bu gaplarni kechadan beri ijtimoiy tarmoqlarda shu jinoyat tufayli ba'zi bir vatandoshlarimizni endi nima qilamiz, boshimizni qanday ko'tarib yuramiz, sharmanda bo'ldik degan gaplardan kelib chiqib gapiryapman. Bitta jinoyat ketidan bu qadar tushkunlikka tushish shart emas, zero amerikaliklar bir jinoyat ortidan, o'sha jinoyatda ishtirok etgan shaxs orqali butun bir xalq yoki butun bir millatga nisbatan bir xunuk xulosa chiqaradigan, xunuk tasavvurga ega bo'la oladigan xalq emas. Ba'zi bir Yevropa davlatlarida bo'lib o'tgan voqealardan so'ng paydo bo'lgan kayfiyatlardan farqli amerikaliklar bu qadar shoshqaloq xalq emas. Amerikaliklar juda ham dunyoqarashi keng, juda ham og'ir bosiq, xuddi o'zbeklar singari juda ham haligi teran fikrlaydigan xalq hisoblanadi. Mana shu voqea tufayli jabr ko'rganlarga o'zimni hamdardligimni,
qalban ular bilan birga ekanligimni izhor etmoqchiman va shu kunlarda, mana shu onlarda butun o'zbek xalqi ham xuddi men singari, bu yerda yashayotgan jamiki o'zbeklar singari Amerika xalqi bilan qalban yaqin, ularni dardiga sherik ekanligini anglashlarini istardim. Zero o'zbeklar imkon bo'lsa jonini fido qiladi, imkon kerak bo'lsa yordam berishga tayyor xalq. O'zbeklar terrorist emas, o'zbeklar terrorist bo'la olmaydi ham. Va voqeani mana shu kecha bo'lib o'tgan voqeaga aynan mana shu rakursdan o'zbeklar orasida terrorizm kuchayyaptimi, o'zbeklar ham terrorchilikka aralashib boryaptimi degan ma'noda yondashish o'zbek xalqiga, o'zbek millatiga nisbatan hurmatsizlik deb hisoblayman. Zero o'zbek xalqi bunaqangi yovuzlikka qo'l uradigan, o'zini ichidan yovuzlarni yetishtirib chiqaradigan xalq emas. Amerika boshidan juda ko'p og'ir kunlarni o'tkazgan, Amerika xalqi nihoyatda chiniqqan xalq va bu kunlarni ham mardona yengib o'tishiga ishonaman. Va mana shu voqealar ortidan qandaydir xunuk harakatlar yuzaga kelishiga ishonmayman. Amerikada juda ham adolatli sud tizimi o'rnatilgan, juda ham adolatli huquq tizimi o'rnatilgan va bu huquq tizimi, mana shu sud tizimi albatta mana shu voqea yuzasidan o'zini qonuniy, adolatli qarorini chiqaradi. Va o'shandan keyin biz ham mana shu voqea yuzasidan o'zimizni yakuniy va to'g'ri xulosamizni bildiramiz.